Hamma biladi, bu mani o'g'lim. Hamma biladi, bu mani adam. Jiptil. Hamma joyda Open budget avj olib ketdi. Aman hali ovozimni hech kimga berganim yo'q. Bilaman, narxlar такой qimmat bo'ladi hali. Xullas, biz ota o'g'il bitta ishonchli bot topdik. Turaver deydi. Oltin sandiq Telegram boti. Ha, eng yuqori narx, eng ishonchli va tezkor. Pulini Paynet yoki ko'proq ovoz yig'sanglar, kartaga tashlab berishar ekan. Bu degani siz yaqinlaringizni, do'stlaringizni mana shu Telegram botga siz chaqirib ovoz berdirsangiz, sizni счёт ingizga har bitta ovoz uchun 10 ming so'mdan tashlab berishar ekan. Uyda o'tirib soqqani qil degani bu. Botda o'zida ham 300 mingta aktiv bor ekan. Ular ham bekor kirmaganda. To'g'ri, to'g'ri. Mana pastda hozir ссылка sini qoldiramiz. Bemalol kelib ovoz berishingiz mumkin. Ha. Agar onam bo'lganlarida pulni bosib yechardik, hadi. Oy, qo'lingni eslatdi. Bo'l, bo'l. Oy, qo'lingni.